Xalq davlat idorasiga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak. Surxondaryo viloyat hokimligining kichik majlislar zalida xalq deputatlari Surxondaryo viloyat kengashidagi tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati, O'zbekiston liberal demokratik partiyasining deputatlik guruhi tomonidan ijtimoiy sherikchilik asosida viloyat prokuraturasi va viloyat davlat soliq boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tadbir aynan shunday nomlandi. Yig'ilishda Surxondaryo viloyat prokuraturasi va viloyat davlat soliq boshqarmasi xodimlari, xalq deputatlari, O'zbekiston liberal demokratik partiyasi viloyat kengashi deputatlik guruhi a'zolari, tadbirkorlar va fermerlar ishtirok etishdi. Dastlab joriy yilning birinchi choragida viloyat prokuraturasi va viloyat davlat soliq boshqarmasi mas'ul xodimlarining xususiy mulk, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni ishonchli himoya qilishini ta'minlash, jadal rivojlantirish yo'lidagi to'siqlarni bartaraf etish borasida qilingan ishlari bo'yicha axborot tinglandi. Unda tadbirkorlarga amaliy va huquqiy yordam ko'rsatish, kichik biznes subyektlarini qo'llab-quvvatlash borasida viloyatimizda ham bir qator ishlar amalga oshirilayotganligi ta'kidlandi. Xalq deputatlari Surxondaryo viloyat kengashini O'zbekiston liberal demokratik partiyasidan saylangan deputatlar guruhi bilan viloyat prokuraturasini uchrashuvi bo'lib o'tdi va o'zaro fikr almashildi ijtimoiy sheriklik, o'zaro hamkorlikni rivojlantirish masalasi bo'yicha. Ushbu yig'ilishda asosiy e'tibor fuqarolarni bandligini ta'minlash, ularni ish bilan ta'minlash, ehtiyojmand aholiga manzilli yordamlar ko'rsatish, shu orqali ularni turmush sharoitlarini yaxshilashga, tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishga, voyaga yetmaganlar bilan ishlash darajasini rivojlantirishga va voyaga yetmaganlar sohasida o'zaro hamkorlikni rivojlantirishga asosiy e'tibor qaratildi. Bu borada prokuratura organlari tomonidan joriy yilning o'tgan davrida amalga oshirilgan ishlar xususida deputatlik guruhiga axborotlar berilib, o'zaro fikr almashib olindi. Bu borada albatta hamkorlikda ishlash nihoyatda natijali bo'ladi. Deputatlarimiz tomonidan shu tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha yangi taklif, tavsiyalar taqdim etildi. Uni ko'rib chiqish hamda muhokamasi bo'lib o'tdi. Bundan albatta kelajagimizda o'sha davlatimizning rivojlanishiga, tadbirkorlarimizga katta yo'l ochib berishga katta imkoniyatlar bo'ladi deb o'ylayman. Tadbir so'ngida deputatlik guruhi a'zolari tomonidan fikr-mulohazalar bildirildi. Bir qator takliflar olinib, partiyaning doimiy komissiyasi yig'ilishlariga masalalar kiritish bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi.